Assalomu alaykum, Hikoluz obunachilari. Xo'p, quyonlarimizni hammasini, mana shu tomondagi, bu yoq tomondagilarni 9 noyabr, 11 oy 9 noyabrda qochirgan edik. Sun'iy. Alhamdulillah, mana tug'ishni boshlashdi. Mana keta sekin sekin tug'ishyapti. Alloh barakasini bersin. Xudo xohlasa. Bunda ham bor, bu yerda ham bor. Sun'iy qochirganini shu tomoni yaxshi. 1-2 kun nazoratda bo'ladi. Hammasi tug'ib oladi. Shunaqa videolarni qo'yib boramiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin, like bosish esdan chiqmasin. Mana bilan keta sekin sekin tug'ishyapti, xudo xohlasa. Quyonlarimiz. Mana. Kimga qiziq bo'lsa, podpiska tashlab, like bosib qo'yinglar. Hikolus.